Voilà. Bitta narsadan ozgina xafa bo'lmadim, ranjiganday bo'ldim. Bir-ikkita insonlar mikrofonni gapiribdi, oddiy mikrofon taqib yuribsan. Hozir elektrik montaj ishlarini qilyapti, chotchiklarni qo'ydi. Plastiklar ham yetdi. Chip tez qoldi-da. Do'stlar, mana hovuzimiz tayyor bo'ldi. Xohlasa bugun abitdan keyin suv solamiz. Yaxdekkina suvni ichamiz. Kichaklash uka. Singilchami? Bir soat ham ketgan, yarim soatga bo'lgan ish mana. Yarim soat kechgan savdo bo'lsa harakat qilamiz mana shuni bo'lib tashlashga. Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari. Bugun 24-avgust. Elektrik topib keldik. Xudo xohlasa, elektrigimiz o'sha uchotchiklarini, simlarini qo'yib beradi. Xudo xohlasa, bizdan uzoqlashmay, bizni kanalimizda barcha qismlarini kuzatib borayotganingizdan xursandmiz. Albatta, izohlarni har bittasini qoldirganim yo'q. Barcha like bosib, o'sha izoh qoldirganlardan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Do'stlar, hozir ishga kirganim bu tomoni bo'pti mana. Ko'ryapsizmi ishni? Qanday bo'lyapti? Bir soat ham ketgan, yarim soatga bo'lgan ish mana. Yarim soat kechgan savdo bo'lsa harakat qilamiz mana shuni bo'lib tashlashga. Bittaga kirinadi. Hozir aytganim shu elektrik akamiz olib keldik mana, aka. Hozir mana bu simlarni ulaydi. Mana buni olib keldik. Buni keling, mana qayerda? Qarang. Chakka bo'lmaydi, havus ham yo'q. Nima ishlatdilar o'zi? Nima ishlatdilar? Artistlardan hadi. Avjida ketyapti. Derazani eshik bo'lardi. Kichkina bolaxona bo'lganda. Qayerda yashab turishadi o'zi? Men qayerda yashab turishim? Yashab turishim bugun bulushdan qatiq. Etsa topandek bo'ladi. Buzuk eshik. Bu yopiladi-da? Bu yopiladi. Bu eshik umumiy yopiladi bo'lishi. Deraza. Deraza. Bu eshik baqa ko'cha deraza. Derazani bunga olamiz. Bu yerdan joy olishadi. Bu yer montaj bo'ladimi? Mana. Azizlar, jarayonlar mana qizg'in ketyapti. Bitta narsadan ozgina xafa bo'lmadim, ranjiganday bo'ldim. Bir-ikkita insonlar mikrofonni gapiribdi. Oddiy mikrofon taqib yuribsan, simli mikrofon taqib yurasanmi? Bunaqa Bluetooth mikrofon olsang bo'lmaydimi deb bir haqoratli gaplardan ham gap yozibdi. Ulardan mayli, ranjimaymiz. Ularga e'tibor bermaymiz. Albatta, bizni muxlislarimiz, bizni obunachilarimiz undan ham ko'proq negativ fikrlamaydiganlardan ham ko'proq odamlarimiz bor albatta. Duo qilib tursalar o'zi bizlarga baxt so'qlanadi. Biz oddiylikni yaxshi ko'ramiz. Mana iymon ahvoli yaxshi. Nikoma. Salom deb obunachilarga. Jasmin? Jasmin, qandaysan? Tashqarida, soyada. Qabada zo'r. Salom abit qilishdimi? Salom alaykum, operator. Merga salom. Assalom qo'y kameraga. Obunachilar bilan salomlashtirasiz, ko'rib turganlaringiz. O'chib berasiz. Assalomu alaykum. Yaxshi, zo'r. Yaxshi bo'ldimi? Kichaklash ikki. Singilchami? Bo'ldi, ber mana, ber. Kim ishlayapti? Temperatura chiqmadi kecha? Pasni kecha chiqdi. Yaxshi.
bo'lganda, va emlashniki bo'lganda, temperatura chiqqanda emlashniki. Ya'ni EBM shundan olib keladi. Yangi qo'rqib qo'ygan PR deyman ona. Nima PR qila? Endi bir xabar bo'lmasa-da. Do'stlar, mana hovuzimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa bugun abiddan keyin suvni solamiz. Yaxlikkina suvni ichamiz. Tashib kelamiz. Magazinni olib kelamiz. Shayx olib, bizdan olamiz. Hozir qanday o'zi? Qachon ishlayapti? Yo, sen görürsün ya. Do'stlar, shu o'rinda bitta narsani aytib o'tishni joiz deb bilaman. Bizdagi videolarimizni tarqatishda ko'maklashayotgan Telegram kanal Qashqadaryo ilonlari degan mana shu yerda yozuv chiqdi mana Qashqadaryo ilonlari degan Bekjon akaga ham rahmat aytib qolamiz. Albatta kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yib, barcha o'sha ilonlarni ko'rib tomosha qilasiz degan umiddamiz. Ishni davom ettiramiz. Aziz do'stlar, rozigrish bo'lyapti Himmatov kanalida. Bemalol omadisini ko'rishingiz mumkin. 3 dona mashina qo'yilgan, bitta Ventra, ikkita Cobalt avtomobil va undan tashqari 20 ta 100 dollardan pul mukofot qo'yilgan. Jami 2200 dona biletimiz bor. Hozirda 1800 ta atrofida biletimiz qolgan. Bilet narxi 1000 rubldan. Ekranda Telegram qo'yib qo'yibmiz. Shu Telegramga ism, familiya, ishlaydigan telefon nomer va chek tashlasangiz, sizlarga tez orada adminlar javob beradi, bilet raqamingizni beradi. Hammaning omadini bersin. O'yindan tushgan pulni ham mana shu imoratga sarflaymiz, xudo xolasa. Omadini sinab ko'ramiz, layklarni bosib kuzatishda davom etamiz. Boshqa tirkalarni boshlab yuborgan ustalar. Elektrikimiz o'zi boshladi o'z ishini. Mana nimalarni montaj ishlarini boshladi. Shu o'rinda bitta narsani aytib ketamiz. Plastik rikalar, plastik romlarda Toshkentdan bir akamiz aytib yuboribdilar, lekin ism sharifini sir saqlab aytib qo'yishimizni aytishdi, lekin o'sha ehsonimizni mayli aytsalaring bo'ladi deyishdi. Plastik rika. O'sha ikkita uyga ketadigan birdan, ikkita uyga ketadigan. Ikkita uyga ketadigan. Plastik rikalarni berib yubordi. Alloh rozi bo'lsin, ajr savobini bersin Alloh. Rahmat e'tibor uchun. Plastiklar ham ketdi. Keskin-keskin ko'rishamiz. Bittala ko'rdingmi? Bittala ko'rdik. Plastiklar keldi. Hansher aka. Hansher o'z aka. Assalomu alaykum. Plastiklar keldi.
Ta geldi. Assalomu alaykum. Jahongir aka. Jahongir siz ko'tarib olasiz. Kechki oz qoldi men Jahongir siz. Sal qoldi. Yo, og'irmasman 150 kilo. Hozir elektrik montajlarini qilyapti, chotchiklarni qo'ydi. Çocuk, opkili de yenge çocuk.